E jala. Bizni baratla uryaptimi bizga qarshi? Ye gap. От души, rahmat. 5x berdi. To'lqin aka, To'lqin aka bilan Salim aka. Salim aka 5x berdi. Zina, rahmat. Buyoqqa endi. Kutvacha. Buyoqqa. Onangizga sirras sirroshli bo'ladi. Men vatan xoini deb e'lon qilib, surgun bandar qilish uchun подписка dan отписка qilib, sirroshli bu onangizga hammasini chorniga tiqib yubormasam bo'lmay. Ichimizda dushman saqlab yurgan ekanmiz-ku, o'g'illar. Ichimizda xoin saqlab yurgan ekanmiz-ku, o'g'illar. Ye. Sirroshli bu insonlarni birdaniga buysunamiga tiqib, chorniga urib, birdan onangizga borku, 45 yilga onasizga shimoliy qutb muzliklarga surgun qilish kerak. Подписка, bittadan подписка bosinglar, o'rtoqlar. Sardor, birinchi shartim. Birinchi shartim. Ko'tingda, ustingda mayka bo'ladi. Ko'tingda hech narsa bo'lmaydi. Vannangda ko'tingda hech narsa bo'lmaydi. Umoloq. U yoqqa uchta, bu yoqqa uchta umoloq oshasan. Telefonni bunday qo'yib qo'yasan, umoloq oshasan. Без трусик. Birinchi shartim. Ikkinchi shartim. Kindigingizni teshib, bunday qilib ignani ko'rsatasiz. Bu ikkinchi shart. Uchinchi shartim. O'zingizni o'sha beradigan shartingiz. Uchinchi shartim. Uchinchi shartim. Полотенце. Sen o'zing yalang'och bo'lib, sen o'zing yalang'och bo'lib chiqa olasan, похуй mi senga? Menga пох. Man sik yut. Полотенце ni olib kelasan, 1 metrgacha siyib kelasan. Segim kelmayapti, rost ekan. Segim kelsa seyaveraydim, похуй. Segim kelmayapti. To'rtinchi shart. To'rtinchi shart. To'rtinchi Chorniga tiqib yubordim, aka, chorniga tiqib yubordim. Men onangni ichimda dushman saqlab yurgan ekanman. Друзья ga olib qo'ttoq bormidi bu xoinlarni jalab. Ayt. To'rtinchi shart. Sen nima uchun shunaqasan, jalab? E onang nomiman, e onangni seni похуй emasmi senga, sen gapiryapmanmi? Bitta qoshingni olasan, qirasan. Qo'ttag'im deyapsan, seni qoshing yo'q. Nimaga yo'q? Mana nima qoshimay? Nima mana? Qo'ttaq deyapsan, qoshing yo'q. Трещотка qilingan u. Трещотка qilinmagan, трещотка ni u 18 yil oldin qilganman, трещотка ni. Mana bu o'zimni qoshim. Bo'yab qo'yganman. Sen gardon yalang'och bo'la Qoshingni olasan. Sen gardon yalang'och Yutsik. bo'la olasanmi? Yutsik. Yalang'och bo'la olasan. Yutsik. A menga tikittaylayman, hasib, qo'ttag'imni hasib. Yutsik. Давай. Qizlar, sikinglar. Bu bir raund zo'rg'a yutdik. Sikinglar, qizlar. Ko'tingga siskamiz, shoshilmay tur. Birinchi Birinchi shart. Sardor, Ber shartingni, ber, ber shartingni, ber. Bular qo'yib futbolkani yirtamiz. Futbolka yirtamiz. Ikkinchi shart. bugun oldim buni, unday haromilik qilma, isqirtlik qilma, yangi Bo'pti, futbolka boshqa hammangni futbolka olib kelib yirting. Yaqinda qora futbolka kiyib o'tirgandingiz, o'shani yirting. Sizga zo'r yarashib turgan qora futbolka. Qora. Birinchi shartim. Yo'q, u undan ham yaxshi, yaxshi ko'raman uni. Qani? Yaxshi ko'rmaydigan, man hamma yaxshi ko'radigan narsalarni yirttirgan. Yirtganman man. O'zing yirtasanmi turgan joyingda, o'zing qila olasanmi shu ishlarni? Qila olayotganingdan Man ekranga qarab yirta olmayman. Man ekranga, lekin yirtib tashlayman. Yuzdan yeyibsiz. Ikkinchi shart. Духи sepasiz, kindikka зажигалка bilan yondirasiz. Kindikka духи sepasiz. Meni junim borki qornimda, bu qanday yonib ketmaymi? Yo'q, hech narsa qilmaydi. Bu oson ishlab, eng oson shartni beryapman. Kindigimni yoqamanmi? Kindikka sepasiz и зажигалка qilasiz, umuman ach. Menga qaranglar, 30 ming shot olib quturamanglar. Bu shotga narxi bilan berayotgan shartlaring пиздец to'g'ri kelmaydi. Og'ziga sikka, mana гандон, mana futbolkani yirtasan, mana гандон dushga kirib olasan. Ay, aminga tiqib yuboraman hozir men seni, harombachchani qarab turgin. Kulma, sikkaman men seni, qarab turgin. Sen kulma, o'zingdan ketma. San nima, san shart berasan, biz indamay qilamiz-ku. Bo'ldi, ko'ramiz hozir, bo'ldi, Qarang. ko'ramiz. O't ochding sen, men tomonga qarab o't ochding narxi hozir. Yashamaysan narxi, qarab. Chidaysan нахуй. Sikkaman men seni hozir, qarab tur. Oxirgi shart. Yutsik. Арабский танец o'ynab berasiz. Lekin плавка da. Amma. Amizga kirganingiz rost bo'lsin, Sardorboy. Amizga kirganingiz rost bo'lsin. Voy haroma. Shartingni ayt, Bonuchi. Birinchi shartim. Bitta trusichada bo'lasiz. Ikkinchi испытание kelishigacha ikkita barmog'ingizni kindigingizni o'rtasini mana bunaqa qilib. Bunaqa qilib turasiz, ishqalab turasiz. Voy haromi, voy haromi, voy haromi, voy haromi, voy ammangni omi. Kimligimni bunday qilib o'ynab turamanmi men? Yo'q, mana. Bitta trusiyni olasiz. Bundoq qilib. Haromi. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim, man hozir inqiladim-ku, давай deb inqiladim-ku. Siz женский yettita poza ko'rsatasiz, женский 3 sekunddan. Женский poza ko'rsatasiz, 3 yettita, 3 sekunddan. Ye, og'zi badaningga. Uchinchi shartim. Uchinchi shartim. Блядь, братан, сухой ekranga ketib qoldi, aka. O, aka, sikilyapman, jon akam, sikilyapman. Buni haromilar o'rtaga olib meni bilan go'shtimdan bilan manti pishirishmoqchi, tog'am. Uchinchi shartim. Yaxshi. Ha. Uchinchi shartim. Shoshonchada devorga пиписька ni rasmini chiroyli qilib chizasiz. Uchiga qora nimadir qilib. Или bo'lmasam shoshonchani отпечатка sini olib berasiz, shundoq. Bizaga berasiz-ku. Qo'tog'imni отпечатка sini olib ko'rsataymi? E, onangni sika, e, onangni ishela sika, e, onangni omlariga sika, va onangni ishela sika. O'rtoqlar, man chiqdim. Shunday qo'tog'imni rasmini keltirdi. Uchala uchta. Ey Xudo, iltimos, yutqizmaylik, yuting, iltimos, sharmanda qilmagin, ey Xudo, yuting. Uchalangiz sizga o'g'si badaningiz sikmasam aytasan. Yur bu yerga man gap to'g'ri bor. O'rtoqlar. Mabodo internetda qotib qolsa, zaryadkam o'chgan bo'ladi. Ey o'rtoq, iltimos, topib keting. Tashlaydi, ko'ylagingizga tashlaydi, inqillab kelib menga deb toza ko'rsatib berasiz. Ya. Ya. Men onasi sizga porno aktyorman, bularga toza ko'rsatib beraman. Ya. Men oltiga sizga bu haromlarga porno aktyorman bu narsa, ya. Ay, mo'mangni siskaman sen, harom, qara. Oxir onasi sizga yutqazgan bo'lsam, qilib beraman onasini ishga siksin, siyib yuboraman нахуй. Yoshligimdan siyib katta bo'lganman, западло emas нахуй. Siyib yuboraman onasini sizga. Qarab tur. Qarab tur, gandonchi. Qarab tur, qo'toqchi. Telefonni uzoqdan qo'y. Telefonni uzoqdan qo'y. Telefonni uzoqdan qo'y. Давай. Bunaqada bormi? Давай. Ketmasin, ehtiyot bo'ling. Давай. Ketsa, tushib ketsa. E, qo'ttag'imga bunday qarab o'tirish kerakmikan? Ko'zingni och, ey. Ey, iflos. E, ya, tikka turib siyvoraver, men o'tirib o'rganmagan. O'tirib siyasan, o'tirib siyasan. Qo'ttag'im deysan, ey. O'tirib siyasan. Turib siyib kel, bo'pti, 1 metrga turib siyib kel. Taltayib. Pish, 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 pish. Ko'rsat, ko'rsat ishtoningni. Mo'may nomi siyvordimki, haromi ko'rmi? Ko'rsat, ishtoningni ko'rsat. Yo'q, ishtoningni ko'rsat. Ko'rmisan, Ishtoningni ko'rsat. Ishtoningni ko'rsat. Ko'rmadim. Voy, dalbayam yechib yubordimki. Yo'q, ishtoningni ko'rsat, bunday qilib, ishtoningni ko'rsat, bo'pti, ishonaman. Rusi yo'q, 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 ko'tarayman. Ko'p yalang emas, sen turshukda turib siyding, yolg'on Voy, gapirma. mana Sardor. dalbayam yechib yubordim, yepan. Joying ko'rsat, siygan joying ko'rsat. Siygan joying ko'rsat. Ya bu haromi bo'lib qolibdi bu, akalar, bu haromi bo'lib qolibdi bu haromi. Ye, haromi bo'lib qolibdi bu. Siygan joyingni ko'rsat. Ya haromi shuni qisqaman.